Haliga joy sizga yoqdimi? Ha, yoqdi, rahmat. Shirinliklardan olib o'tiring. Gaplashib bundoq hayotdan, ha? Vaqtim sal kech bo'lib qoldi, ruxsat bersangiz men tursam. Voy. Hali tushligan bo'lgani yo'ku? Mayli, nima ham durdi. Yuring, men sizni o'zim kuzatib qo'yaman. Yo'q, yo'q, shartma savori bo'lmang. Haydovchim bor. Ha, hali haydovchi bor. Hozirda haydovchi bo'lsa keyin bilmadim. Mayli, yuring. Mayli. Mayli. Sog' bo'ling. Alo. Alo. Ona? Qiz menga yoqdi. O qiz senga yoqishini bilgandim. Rostdan juda ham tarbiyali ekan. Xursandman. O'g'lim, telefoningga qara. Bozorlik uchun ro'yxat tashladim. Yo'l-yo'lga kishlarni olib kelgin. Xo'p bo'ladi, ona, o'chirdim. Lol bo'lsam senga nima? Go'zallikdan bitaman. Hali osimga o'rgatib, men seni zabt etaman. Lol bo'lsam qizlar ichra, go'zallikdan bitaman. Hali osimga o'rgatib, men seni zabt etaman. Yaxshi kelibsizmi? Assalomu alaykum. Ne yana bunaqa ko'rinishda keldingiz? Yo, aytmoqchimanki, ikkala ko'rinish ham sizga yarashadi. Shunchaki qachongacha bitta odam ikki xil bo'lib yashash mumkin? Tushunmadim. Nega tushunmaysiz? Qalaysiz? Tinchlikmi? Mama, sizlar ikkalinglar onamga nima deyman hozir?